İlim orkali bo'ladi. Qur'onga ilimsizlarcha yondashgan odam xato qiladi. Qur'ondan xohlagan ma'noni chiqarib olishlik mumkin, lekin ahli sunna val jamoa bizga aytgan ma'nogina bizga dunyo oxirat saodatini beradi. Shuning uchun ilmga erishishlikda ulamolarga erishish kerak. Qur'oni Karim 1400 yildan beri bizga qadar yetib kelayotganining eng katta sababi ulamolar silsilasining uzilmaganligida. Silsilamiz bor, biz sanadimiz bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamgacha ulanadigan. Rasuliga, Allohning rasuliga bo'lgan samimiylik. Allohning rasuliga bo'lgan samimiylik Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tanish bilan bo'ladi. Allohni tanish Allohga samimiylikmidi? Rasulullohni tanish Rasulullohga samimiylik bo'ladi. Shuning uchun siyratni o'rganish, hadis shariflarni ta'lim olish va siyratga aloqador mavzular, fiqhga aloqador mavzularda ulamolarning mazhabiga ergashish Rasulullohni haqiqiy ma'noda tanish hisoblanadi. Bir hadisni o'qiysiz, siz tushungan ma'no bor. O'shanga ergashgan, to'g'rimi? Siz o'qigan hadisni Abu Hanifa tushungan ma'no bor. Unga ergashgan xavfsizroqmi desa, ummat bil ittifoq aytadi. Mazhab ulamolari tushungan ma'no xavfsizroq. Chunki ular salafga yaqin hadislarni aytgan sahobalarni ko'rgan ular. Asl ma'nosi nimadan iborat? Bu hadisning orqasida nima ma'no bor? Bu hadisga aloqador yana qancha hadis bor? Hammasini bilgan ular. Shuning uchun rasuliga bo'lgan samimiylikda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashishlik ulamolar yo'li bilan bo'ladi. Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh va yaghfir lakum dhunubakum. Ayting ey Muhammad alayhissalom, Allohni yaxshi ko'rasizlarmi? Menga ergashinglar dedi Payg'ambar alayhissalom. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashishlik dinni monopoliya qilishmidi? Yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashishlik Qur'onni eng to'g'ri tushunish edi. Chunki Alloh taolo aytayapti, agar meni yaxshi ko'rsalaring, Allohni yaxshi ko'rsalaring, menga ergash deb ayting. Rasulullohga ergashamiz, boshqa yo'li yo'q. Allohni tanishlikni bitta eshigi bor, Rasulullohni tanish. Rasulullohni tanishni bitta eshigi bor, sahobalarni tanish. Sahobalarni tanishni bitta usuli bor, mujtahidlarga ergashish. Mujtahidlarni tanishni bitta usuli bor, olimlarga ergashish. Boshqa yo'l yo'q. Kim boshqa tomonga ajralsa, nima bo'ladi? Ahli sunnadan chiqadi. Shuning uchun chiqishgan. Birinchi bo'lib qadar masalasida gapirgan Vail ibn Atolar o'sha qadarni gapirgani uchun mutazila bo'lgan, chiqqan. Ahli sunnaga ergashmagan ulamolarga emas, shaxsiy fikrlarini aytishni boshlashgan. Allohning rasuliga samimiylik ilm doirasida bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga xilof bo'lgan dushmanlarga muxolif bo'lish Rasulullohga samimiylik hisoblanadi. Ahli bid'atga kulib qarab bo'lmaydi. Bid'atiga inson sifatida hurmat qilib qo'yaverasiz-da, inson musulmon e'tiqodida Alloh yaratgan eng mukarram jonzot ekanligi uchun Allohni hurmati, insonga hurmat ko'rsataverasiz. Lekin ahli bid'atning bid'atiga yordam berib bo'lmaydi. Kulib qarab bo'lmaydi. Ahli bid'at o'zi arabcha so'zda, o'zbekchaga aytganda hozirgi tilimizda jinoyatchi qavm degani. Jinoyatchiga yordam berib bo'lmaydi. Jinoyatchiga yordam bergan o'shalardan bo'ladi. Man awa muhdisan, kim bir bid'atchiga, jinoyatchiga joy bersa, o'shaning gunohini bo'yniga oladi. Boshqa bir hadisda Allohning farishtalarning butun insoniyatning la'natiga qoladi. O'g'rini bekitsangiz o'g'riligini. Qochib yuribdi jinoyatchi, uni quvib yurishibdi. Uni bekitsangiz jinoyatiga jazo berishlikdan olib qolsangiz, butun dunyoning la'natiga qolasiz. O'g'riga sherik bo'lasiz. Chunki jinoyatga jazo berilmasa, jinoyatchi ilhomlanadi, yana jinoyat qilishlikka yo'l ochiladi.
bitti cinayetke birilgen ceza ümmetinin başıge 40 yıl cele yağışlığını aldın aladı. Bitti ceza. Hadır kızık siyasi hareketler kiti yaptı. Biliyorsunuz mu? Bizi halkımızını, milletimizini devletke karşı koyuş. Hayırda karesiz geyini resimge ogen, milisyen resimge ogen, videoge ogen, İçtimai tarmaka koyadı. Mene bularına ahvalı, mene devletin ahvalı kılı. Niye? Sigiriyiz yok alıp kalsa milisege barız. Oziyizge kereyi baladı. Üyünüzde bey malal ayağınızı uzatıp yatıp siz. Ne mege? Kanun varlığı uçun. Kanunge, cinayetçige ceza varlığı uçun. Eğer cinayetçilerge ceza bir almayaptı devlet degen çünse çıksın köçege, kanca badmah adam var. Üyünüzge doğru bastırıp gedadı. Malingiz, caningiz, namusingiz himoyalanmaydi. Kirib keladi bostirib. Nimaga kirib kelmayapti hozir? Eshigingiz ochiq yotibsiz, uxlab, mazza qilib. Nimaga? Shu jinoyatga jazo beradigan struktura borligi uchun. Payg'ambar alayhissalom jinoyatchiga jazo berishlikni katta ma'noda ajr edilar. Ummatning boshiga kelgan baloni, 40 yillik baloni oldin oladi, bitta jazo. Unga joy bergan odam o'sha baloga yo'l ochgan bo'ladi. Cinayetçilikni etikadi cinayetçilik var. Cismani cinayetçilik, ahlaki cinayetçilik var. Bunların hepsi malum biraderler. Tuhmetçiye koşulsanız tuhmetçi balasız. Gıybetçiye koşulsanız gıybetçi balasız. Yalgan haberlerini tarkatsanız yalgancı balasız. Eğer o gapni siz yapırmasayız. Kullab kuvvetlesiniz şuna kapalı. Peygamber aleyhisselam İmam Ahmet rivayet kılgen hadiste bir biraderinizni kimdir gıybet kılıyetken bulsa şunu aldığını alsanız kabir azabıdan kutulasız degenler. Hey biraderler tezkere bup gitti hazır. Gıybet kısamaz akıladı. Uzu kiçkine gene insanda ayıp vardı. Katta katta ayıplarımızdan vardı. Kiçkine ayıp izi ayıse yo sen onu ayıtma ondan kattısını bilemendi. Tokup çıkaradı. Hey, kabir azabıdan kutuladigan imkoniyat, g'ibat qildirmang birodaringizni. Qo'shilmang, qo'shilsangiz shu bilan birga bo'lasiz. Soatinchi bo'pti. Demak, islom ummatini, islom ummatiga yuklatilgan vazifa o'rtadagi samimiyatni kuchaytirishimiz kerak. Biz o'zaro birodar bo'lishimiz kerak. Yori do'st bo'lishimiz kerak. Dinga, islomga amal qilar ekanmiz, nasihatli bo'lishimiz kerak. Nasihatni ma'nosini kengligini qarang. Kichkina tor doiraga qilib qo'ymaymiz-da. Ha, keksalarni yoshlarga qilayotgan nasihati ham samimiy tajribadan kelib chiqqan nasihat o'zi. Yoshlarga to'g'ri yur deganda pul talab tama qilmaydi keksalarimiz. Samimiy aytadi. O'shaning uchun nasihat degan o'zbek tilida. Lekin ma'nosi keng buni. Samimiylik islom ummatining imomlariga nisbatan ham bo'lishi kerak. Jinoyatchilarga qarshi turish e'tiqodiy bo'lsa e'tiqodiy, jismoniy bo'lsa jismoniy ummatning vazifasi, vojiboti. Chunki shariatda qoida bor. Daf'ul nadarra muqaddamun min jalbil manfa'a. Manfaatni jalb qilishdan ko'ra zararni daf qilish muqaddam turadi. Oldin zararni daf qilishimiz kerak. Zarar oldi olinmasa foyda bermaydi. Hujjatlarni to'ldirmasdan turib mol olib kiring, olib qo'yishadi. Oldin zararni oldin olish kerak. Usul ulamalar şunu için aytadı. Nima uchun biz Kur'an-ı Kerim okuganimizda a'udhu billahi mineşşeytanirracimini birinci aytamiz? Ve halenki Peygamber aleyhissalatu vesselam kulli amrin zibalin lem yubda' bi bismillah fahuva abtar degenler. Her bitti itibarlı iş bi bismillah başlansa ahire kesik degenler. Bismillah bilen başlaşımız gereği Kur'an'la. Nima ki a'udhu bilen başlayımız? Dese ulamalar aytadı ki zararını daf kılıç mukaddem duradı de. Aldın şeytanın zararından kutulu alışımız gerek. Ki in bismillah de fayda bilen iş çıkılamız.
Qoida bu. Zararını daf qilishimiz kerak birinchi. İçimizde birodarlar. Hazreti Ali radıyallahu anhu katta o'rnak bizga. Çünkü birinchi bid'at o'sha paytda paydo bo'lgan. İmamlarga nisbatan xuruj qilgan odamlar o'shanda chiqqan. İmamlarını xatoda ayblagan, ularni kufrda ayblagan, ularni dinga xiyonatda ayblagan birinchi Aliga qarshi chiqqan odamlar edi. O'shaning uchun o'sha davr, o'sha hodisalar bizga namuna bo'lish kerak. Yoshlar, birodarlarim, ukajonlarim, bilmagan mavzuingizga aralashmang. Hazreti Ali'den kelib so'rashgan, bu fitnalar, bu ixtiloflar qachon to'xtaydi deganda bilmagan odam aralashmasa to'xtaydi degan. Dinni bilmagan dindan gapirishni to'xtatsa fitna to'xtaydi, ixtilof to'xtaydi. Bu bilan birga hech bitta ahli ilim aytmaydi sizga dinni o'rganma, faqat mendan kelib so'ra demaydi. Agar shunaqa deganda monopoliya bo'lardi. Dinni monopoliya qilyapti deydi bu gapimizni, ertaga kesib chiqarishadi. Biz boqayotgan yetimchalar bor-ku, trollar. Ular kesib chiqarishadi. Mana deydi, bu abror deydi, dinni deydi monopoliya haqida. Monopoliya nima degani? Boshqalarni sottirmaydi, faqat o'zi sotadi. Dinda unaqa narsa yo'qki. Dindan gapiring, o'qib gapiringdi. O'rganmasdan gapirmang desa, bu monopoliya emas, bu haqiqiy ma'no bu. Qur'oni Karimda bir qancha oyatlar bor. Fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun degan. Agar bilmasang, o'qib gapiraver demagan. Bilmasang, ahli zikrdan so'ra degan. So'ray, ahli ilmga ergashasizlar. Yo olim bo'l, yoki ilm oluvchi bo'l, yoki ularga ergash, yoki ularni yaxshi ko'r, beshinchisi bo'lma halok bo'lasan. Hadis sharif, sahih hadis. Imom Ahmad rivoyat qilgan. Sende ilim bo'lmagan narsaga ergashma. İnne sam'a vel basara vel fuad kullu ulayka kana anhu mas'ula. Kulak, ko'z, qalb so'raladi har bittasi. İlimsizlarcha gapirma. Ta'allam thumma takallam. Oldin o'rgan keyin gapir. Bu hamma fanda bor. Hamma fanda bor. Din Ahirat ilmi, kalp ilmi deyilse, tibbiyat badan ilmi, cesat ilmi hisoblanadi. Ko'pincha tibbiyat misol keltiriladi. Tibbiyatda qayerda ko'rgansiz o'qimagan odamni operatsiya qilganligini. Shu odam operatsiya qilsa, agar chandiki muvaffaqiyatli chiqsa ham qamaladi. Hujjati bo'lmasdan operatsiya qilganligi uchun. Men tuzatdim-ku, qani hujjating? Deyiladi. Nimaga? Nimaga shunaqa deb o'ylaysizlar? Çünkü bir madde muvaffaqiyatli çıkışı mümkün. Bunga qo'yib bersek, hamma bu ishni qilishni boshlaydi da, 10 ta muvaffaqiyatsizlik yuz beradi keyin. Keyin 1000 ta bo'ladi. Odam o'ldiradi odamlar. Da'vosi nima? Tibbiyot bilan shug'ullanayotgandik. Shuning uchun hujjat zarur. Siz hujjatingiz yo'q, bir odamni tuzatsangiz ham qamalasiz. Hujjatingiz bor, operatsiya jarayonida bemor o'lib qolsa qamalmaysiz. Nimaga? Hujjatingiz bor. Buni hamma qabul qilyaptimi hozir? Standartmi, standart? Nimaga dinda hamma gapirish kerak? Allohni kitobiga bo'lgan samimiylik, ilm bilan bo'lish kerak. Rasulullohga bo'lgan samimiylik, Rasulullohni tanish bilan bo'ladi. Musulmon imomlarga bo'lgan samimiylik. İmam ikki xil ma'noda birodarlar. Bittasi ulamolar İbn Abbas radıyallahu anhuma ulul amr kelimesini ulamalar degan. Ya eyyuhallazine amanu ati'ullaha ve ati'ur rasul ve ulul amr minkum. Ey iman keltirganlar, Allohga itoat qilinglar, Allohning rasuliga itoat qilinglar ve o'zingizlardan bo'lgan ulul amrlarga, ish boshilarga itoat qilinglar. Ve in tanaza'tum fi şey'in farudduhu ila Allohi ve rasul in kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir. Bu oyatning davomi katta bir ma'noni ifoda qiladi. Bu yerda itoat ma'nosi. Alloh buyurgan yo'lda imom nima buyursa ergashamiz. Ahli sunnaning gapi bu. Alloh buyurgan narsaga imom buyurmasa imomga ergashmaymiz. Allohga isyon bo'ladigan ishda hech kimga itoat yo'q. La ta'ata li makhluq fi ma'siyatil xoliq.
Xoliqqa isyon qilinadigan ishda mahluqqa itoat yo'q. Bu qoida bu, tamam. Lekin buni umumiylashtirib, biz xayolimizda o'zimiz tushunib olgandek imom noto'g'ri gapiryapti deb imomga isyon qilish xavorijilik, jinoyatchilik bu. Yana Hazrat Ali'dan misol keltiray sizga. Hazrat Ali radhiyallohu anhu ikkita jamoatni yarashtirish uchun ikkita odamning hukmiga rozi bo'ldilar. Amr ibn As bilan radhiyallohu anhu Abu Musa Ash'ari kelishdilar. Abu Musa Hazrat Ali'ning vakili, Amr ibn As Muaviyaning vakili radhiyallohu anhu ajma'in. İkkita odamning gapiga rozi bo'ldilar. Rozi bo'lganlarida bir jamoat chiqib aytdiki, "Ya" deyishdi. Allohning hukmi turganda nimaga ikkita odamga rozi bo'lding deyishdi. Aliga. Yaxshi e'tibor bering. Aqli zakovati joyida odam tushunadi gapni. Hazrat Ali'ni nimaga kofir deyishdi? Sen deyishdi, ikkita odamning gapiga rozi bo'lding, shuning uchun kofir bo'lding deyishdi. Hozir bizga demokratiyani kufur deyapti. Bir jamoat chiqib olib, bizni kofir deyishyapti. Mana shu xalq kofirmish. Nimaga? Demokratiya kufur deyapti. Hazrat Ali'ga ana ikkita odamning gapi kufur deyishgan edi. İkkita odamning gapi kufur deyishgan edi. Sen kofir bo'lding deyishgan edi. Ali'ga. Bazılar aytadi, siz nimaga o'zingizni Ali'ga o'xshatyapsiz? Ey, ben o'zimni Ali'ga o'xshatmayapman. Seni xavorijga o'xshatyapman. Ben Ali bo'la olmayman da, lekin sen xavorij bo'la olayapsan. Shunaqa gaplarni ko'tarib yurgan odamlarning aksariyatida ilmiy faoliyat yo'q, ilmiy saviya yo'q, jumlani to'g'ri tushunmaydi. Kimni nimaga taqqoslayotganimizni bilmaydi. Ali'ni misol qilyapgan ekanmanmi? Ali'niki kofir deyapti bular. Biz kimmiz degan u. Matnni tushunmaydi, jumlani tushunmaydi. Men Ali'ga tenglamayapman o'zimni. Ali'niki kofir deyilgan, sen bizni nimaga kofir deyapsan? Kafir deyiş meselesinde biz seni kafir demeyip biz. Ali havarişlerini kafir demeyken. Bu manada Ali'nin tarafı demiz biz. Ular Ali'ni kafir deyişti. Sen bizni kafir deyipsen. Kafir deyiş meselesinde ular bilen bittesen sen. Demokratiyanı kufur deyipsen. Ular Amr ibn As bilen Abu Musa'nın yapını kufur deyişti. Nimeni nimege okşat yetkenemizdi. İpini ipiye nakşını nakşı keltirberemiz. Fakat sen tushunmasang biz demez de ayıp. Biz demez de ayıp. Tushunmaslik sende, muammo sende. Kem min aibin kavlan sahiha ve afatuhu min al fahmi sakimi. Kanca toğru söz var. Toğru, sahih, gap var. Onu tushunmayotganingda ayıp sende. Fahmini buzuğligida ayıp. Gap demez. Gap toğru. Kıyas toğru, misal toğru. Demokratik kufurmuş. Demokratik kanunlarda nima bor? Baroati zimma bor. Aybsizlik prezumsiyasi bor. Kufurmuş u. Shuni ham kufur deyapti. Ha bu Qur'onning oyatidan, Rasulullohning hadislaridan olingan. Dunyoda qonunchilikni odamlar to'qib chiqaradigan qobiliyatga ega emas. Qonunchilik ilohiy ta'limotdan keladi. Men necha marta da'vo qildim. Kim bor qonunshunos? Çıksın, kelsin, gaplashaman. Her qanday insonparvar qonunlar Qur'ondan, hadisdan olingan. Hammasi. Qo'shni haqqi deysizmi? Aybsizlik prezumsiyasi deysizmi? Zarar daf qilinadi deysizmi? Hammasi. Hammasi shundan olingan. İmomlarning ikkinchi ma'nosi Müslüman cemaatdagi dünya masalalaridagi rahbarlarga aytiladi. Müslüman rahbarlarga. Ularga ham samimiy bo'lishimiz kerak. Yaxshi qilayotgan ishini yaxshi deb e'tirof qilish kerak. Yomon ishlari bo'lsa, unga qurolli isyon emas, to'g'ri taklif bilan taklif qilish kerak. Taklif boradigan joyga. Bu ozodlik BBC'ga emas. Ular hech qachon bu ummatning manfaatini, bu ummatning saodatini xohlamaydi. Rahbarlar haqqiga duo qilish kerak. Duo qilish kerak. Salaflardan birlariga
Agar bir dona ijobat duoingiz bo'lsa, kimni haqqiga duo qilardingiz deganda rahbarni haqqiga degan. Nimaga? Agar rahbar isloh bo'lsa, butun xalq foyda ko'radi. Agar rahbar buzuk bo'lsa, butun xalqqa zarar yetadi. Shuning uchun rahbarni haqqiga duo qilaman degan. Samimiy bo'lish kerak birodarlar. Bir paytlar zulmga uchragan xalqimizning boshidan peshonasidan zulm ko'lankalari ketganligini yoshi kattalar ko'rib turibdi, biladi. Aqli xushi joydalar ko'rib turibdi, biladi. Nimaga isyon qilish kerak? Nimaga xalqni davlatga qarshi qo'yish kerak? Nimaga? Wala in shakartum la azidannakum oyat bu. Oyatni gapirsak bizni shukroni deb qo'yadi. Ya? Sen ayet üstünden külü yapsan. Şükür kılışka ayet yürü yaptı. Şükür kılsan ziyade kılaman da yaptı. Şükürünü ziddi Kur'an'da kayırda kilse küfür kegen, küfür. Ve le in şekertum le azidennekum. Ve le in kefertum. Şükür kılsan ziyade kılaman, küfür keltirsen. İnne azabî leşedîd. Min azabım cüde kattık deydi Allah. Yusuf aleyhissalatu vesselam'ni saroyda, saroydagi hayotlarida ayollar fitnasiga Alloh subhanahu va taolo imtihon qildi. Butun shahar Yusufni yaxshi ko'rardi. Yusufdagi latofat, Yusufdagi o'ktamlik, Yusuf aleyhissalatu vesselam'dagi ma'sumiyat ayollarni kechasi uxlatmasdi. Ayol fitnasi yomon birodarlar. Boshqa hech bitta joydan sizga shayton hujum qilib eplolmasa, ayol fitnasidan harakat qiladi. Kimda ayol fitnasi bo'lsa, maqomi baland ekan. Muborak bo'lsin. Nimaga oxirgi etap bu? Yusuf alayhissalomga shundan boshlashdi. Ular shunaqa darajada ko'payib ketdiki, Yusuf tashqarida turgan paytida ayollar fitnasidan qutula olmay qoldi. Shunda aytdilarki, "Robbim", dedilar, "bu ayollarni menga qilayotgan fitnalaridan ko'ra menga qamoq afzal", dedi. "As-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi", dedilar. Ular da'vat qilayotgan, ular qilayotgan fitnadan ko'ra menga sijin afzal, dedilar. Şu hatunlar sebepliği kamaldılar. Sarayının husumdar, mülkdar, yani küçük bir ayalı Yusuf'unu özünün hanesine apkırıp zina kılmakçı buldu. Yusuf aleyhisselam koçkenler. Koçkenleri de özü iri ayalını, ayağı, kışıklığını kuzatıp yürgen de eşiğini tegide üçle oladı. Yusuf qochib kelyapti eshikdan. Orqasidan ayol quvib kelyapti. Eshigini ochganda ayolning eri bilan ro'barot chiqib qoladi. Yusuf alayhissalotu vasallam nima deyishi mumkin? Qanaqa qilib oqlaydi o'zini? Saroy ularniki. Xotin haliga yerniki. Yusufning ovozi yo'q o'zini oqlashga. Gapiraman desalar, ayol vaziyatni ko'rib qolib, baqir-chaqir qiladi. Aytadiki, bu ayolinga hujum qildi. Bunga endi yomon jazosini ber dedi. Oldin gapirdi. Birodarlar, oldin gapiradi tuhmatchilar. Yusuf alayhissalom aytdilarki, meni guvohim yo'q, hech kimim yo'q. Bu meni zinoga chaqirdi dedilar. Shunda Yusufni oqlovchisi bor edi. Alloh xodo oqlovchisi. Balog'atga yetmagan kichkina go'dak tug'ilganiga bir kun ikki kun bo'lgan go'dak guvohlik beradi shu joyda. Va shahida shahidun min ahlihi. Va shahida shahidun min ahliha. Ayolni o'zini jiyani o'zidan bo'lgan bittasi guvohlik beradi. Aytadiki, agar kuylak orqadan yirtilgan bo'lsa, xotin yolg'onchi, chunki quvib kelyotganda yirtgan. Yusuf rost aytgan bo'ladi. Agar ko'ylak oldidan yirtilgan bo'lsa, Yusuf yolg'onchi, xotin rost aytgan bo'ladi, deb guvohlik berdi. Kichkina go'dakning guvohligini qarang. Pok bo'lsangiz xotirjam bo'ling. Nima sizni
xavotirga soladi. Alloh taolo ko'rib turibdi hammasini. Alloh taolo oqiladi. Lekin shunda ayolni eri aytganda Yusuf a'rif an hada degan. Yusuf sendan iltimos, voqeani hech kimga aytma degan. Bekitgan. O'sha joyda Yusuf bor, ayol bor. Haligi chaqaloqni onasi chaqaloq bilan bor. Haligi eri bor, 4 kishi bor. 4 dona odam bor. Podshohni vaziri aytayaptiki Yusufga, a'rid an hada. Shu gap o'rtada qolsin deyapti. Hech kimga ochma bekit deyapti. Allohning mo'jizasini qarang, hozir siz ham eshityapsiz bu hodisani. Alloh eshittiraman desa eshittiradi. Allohning hikmati bor. Allohning irodasi g'olib. Walakin aksaran nas la ya'lamun. Alloh ishlarida g'olib zot, ko'p zot ko'pchilik buni bilmaydi. Qilgan aybingizni berkitmoqchisiz-u, Alloh oshkor qilmoqchimi? Qiyomatgacha oshkor bo'ldi bu ish. 4 ta odamning ichidagi ish bizgacha yetib keldi. Qur'on bor ekan, qiyomatgacha boradi. Shuning uchun odamlar bilsa, yuzingiz qizaradigan ishni qilmang. Keyin nima gapirsa, tuhmat bo'laveradi. Qo'rqadigan joyingiz yo'qki. Undan keyin Yusufga bo'lgan ishqivozlik butun shaharga tarqadi. Shahar Yusufga hujum qildi. Yusuf alayhissalom qamoqni afzal ko'ldilar. Qamaldilar. 10 yil, 18 yil orasida qamoqda o'tirganlar. Chiqqanlarida nima dedilar? Chiqqanlarida ma ubarri'u nafsi وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي Ben özümle aklamayım ben dediler. Falançılarını ayblemeyim ben ham diyettiler. Ben imamlarga nispeten, Müslümanlarga nispeten samimiylikni manasını etiyip ben. Başınızda kelgen kadardaki her kandayın narsada kimdendir deyip görmeyin. Allah'tan deyip bilin. Samimiylik şu. Kimdendir deb bilsangiz, o'sha odam bilan o'rtangizga dars tushadi. Hatto Rasululloh e'tiqodda kasallik yuqmaydi deganlar. Nimaga? Asli yuqadi. Siz yuqmaydi deb e'tiqod qiling. Nimaga? Agar yuqadi deb e'tiqod qilsangiz, odamlar bilan so'rashmay qo'yasiz. O'rtada aloqalar uzilib ketadi. Undan deb bilsangiz, unga zarar yetkazishni boshlaysiz. E'tiqodan uni siz inson deb biling, qadar ehtiyot bo'ling, tamam. Karantin mi karantin? Tamam. Unga amal qilavering. Lekin palonchidan yuqdi demay. Bir odam keldi. Ya Allohning rasuli, meni tuyalarimni ichida bitta qotir tuya bor edi. Hammasi qotir bo'lib ketdi. Bu nima dedi? Yuqmaydi deyapti o'zingiz dedi. Shunda Rasululloh aytdilarki, o'sha birinchisiga qattan yuqdi dedilar. Unga yuqadigan joy yo'q-ku. Rasulullohning qarang mo'jizalarini. Tibbiyotdan oldin yuribdilar. Lekin shu bilan birga ha qotir tuyani ajratib qo'yishlikni alohida tavsiya qilganlar. Lekin yuqadi deb emas, ehtiyot chorasi sifatida ehtiyot chorasini ko'rish kerak deyaptilar. Imomlarga nisbatan imomlar ikki xil. Imom Tahoviy o'zlarini matnlarida imomlarni ish boshilarini ikki xil ekanligini aytganlar. Bitta matn bor. ولا نرى الخروج على أئمتنا وولاة أمورنا وإن جاروا deganlar. Biz ahli sunnamizmi? Ahli sunnamiz. Mazhabimiz Maturidiymi? Maturidi. Hanafi mazhabi usuliga amal qilamizmi? Amal qilamiz. Hanafilarning usulini aytayapman sizga. Biz imomlarimizga qarshi isyon qilmaymiz. Va amirlarimizga qarshi qurolli qo'zg'olonga qo'shilmaymiz. Matnda a'immatina va vulati umurina kelgan. Vulati umur dunyo ishlari bo'yicha bizga rahbar bo'lgan odamlarga isyon qilmaymiz. Isyonga qo'shilmaymiz. Xatosi bo'lsa, haqqiga duo qilamiz. Alloh taolo isloh qilsin deymiz. Yaxshi qilayotgan bo'lsa, haqqiga duo qilamiz. Alloh taolo bardavom qilsin deymiz. Ishimiz bu bizning. Bizi ahli sunnaning qoidasi bu. İmamlarımızın birodarlar hurmat qilamiz. İmamımız kim bo'lishidan qat'i nazar iqtido qilamiz.
aybını kıdıraman deseyiz, kimi imam kılamız? Aytınca, kim var içimizde? Hazreti İsa aleyhissalatu vesselam'ın acayip bir kaideleri var. Bir zinakar ayalını ap gelişip, taşbalan kılışmakçı buluştu. Şunda İsa aleyhissalam'a geçti ki, peygamber mi diyebsen o? Ha, peygamber mi? Bana bizde Tevrat'ta zinakarı taşbalan kılınladı. Taşı atı ver dedi. Şunda İsa aleyhissalam taşı aldılar da, kimni günahı bu mesele birinci atsın dediler. İmamı yamallayetken, kelip bir gün imamlık kıbirsin ki mescidde? Kıbirsin. Neyle imamlık imez, muazzillik kıbirsin bir gün. Beş vakit namazda, vaktide muazzillik kıbirsin. O, Rusya'ya oturup alıp, Amerika'ya barıp alıp, imam undak, imam bundak deyiş, ahlısından iş imez o. Sen kandaksın. Ben kim ben? Samimilik biraderler, ben kim ben? Den buluş gereği, savaş. Nima kıldın? Birovni aybi bilan mashg'ul bo'lgan odam o'zini esdan chiqaribdi. O'zi bilan mashg'ul bo'lgan odamni birovlarning aybidan ko'zi ko'r bo'lib qoladi. Yumas ko'zingiz. Zotan dunyoga bizni Alloh nima uchun jo'natdi? O'zimizni isloh qilish uchunmi? Yoki imomlarni poylaverish uchunmi? İmamlarga nisbatan samimiy bo'lishimiz kerak. To'g'ri tushunishimiz kerak. U ham inson. Uning ham hayoti bor. Namoz o'qib beryaptimi? Iqtido qilamiz. Halol haromni o'rgatyaptimi? Ergashamiz. Nikohimizni o'qib beryaptimi? Tashakkur aytamiz. Janozamizga boryaptimi? Haqqiga duo qilamiz. Bizdan nima kutilyapti boshqa? Qancha qoldi soat? Bo'ldim. Bir odam savol berdi menga yaqinda. Hukm haqida. Omallam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun kabi oyatlar bor. Bu kufrga aloqador, hukmga aloqador qozilar, muftiylar, ulamolar kengashi, fatvo hay'atlari o'rganadigan ma'no. Shu savol beryapti menga. Shu haqida nima deysiz deyapti. Siz nima ish bilan shug'ullanasiz dedim o'ziga. Desam, men bilishman dedi. Mebel çıkararken. Mebelde, mesela mebel büyürtme verseniz, hali tayyar bulmadan narsaga pul veresiz, doğru mu? Hali tayyar mı su? Siz dizaynını aytasız, o yok ki kursatadı, bana buna kadar yasab veremem deydi. Yasab verişten aldın, onge pul veresiz. Şu caiz midir sorarım? Çünkü Resulullah'ın hadisleri var. Kulinde bulmadan narsanı satma deyirler. Mebel için kulde iş nasıl yok hali? Lekin satı yaptı. Şu şer'an caiz mi desem, bunu bilmeseken ben deydi. O kazılar, muftilerin meselesi sanki demek gerek. Mebelinli mi buldu? Yani ayet koyalım ben halal tapışım gerek de deydi. Ben halal tapışım gerek. Ne kadar sen başka adam meselesini kurtarın? O zihni, kesbini bilmiyorsan. Bu caiz de istisna degen kaideye göre caiz bu. Yani yasab bilinçli güçün aldığından büyürtme kılıç caiz de, lakin bilme yaptı. Nima buldu? Fitneye düştü. Başkanı mat kılamandı bu ile, uzun mat bu büyürtü. Uzun hayatı da yok, manfaat yok. Bir halkı, ümmetke faydalı iş yok. Uzunumuz bile şugullanıyordu bunu adamla. Bizi içimizde hazineler var. Adli iş bile. Maşı Uzbekistan'dan ketken bir mebelçi var, Rusya'da. Bütün padişahlarını üyüge, prezidentlerini üyüge, şu mebel, şu adam kıladı. Ozi çıkıp aytti, yalanga yapını oğlu deyişerdi beni deydi. Kasbiga muhabbet kıldı, sıfatli kıldı, hiç kim bilen aralaşmadı. Dünyada hazır bunu yasagan mebeli de padişahla oturttı. Hazineni başka adamını avarası gerçiliği bilen ısraf kılıp koymayın. Koymayın bir adamla. Alım alımlığını kılsın. Oktuvçu oktuvçiligini, haydavçu haydavçiligini, fizik fizikligini, IT'çi IT'çiligini kısın. Şunda, şunda, bütün başlı cemiyet araban tartalıyımız. Yani hamma uzunu yolu bilen yursa araba yurad aldın ki. Allah subhanahu wa ta'ala bugün bu cümamızı dergâhıda kabul kıyam bulsun. Savallar varakken.
Hop, assalomu alaykum domla. Savol, qasr namozi necha kilometrgacha o'qiladi? 95 yoki ba'zilar 140 qilib, 145 deyishmoqda. Anig'i qancha debdilar? O'zi anig'i kun bilan o'lchangan. 3 kunlik masofada o'lchangan. 81 dan boshlanib 90 necha 110 deganlar ham bor. Ixtilof shunda. Nimada desa, tekis yo'lda uzoqroq yurasiz. Tog'liq yo'lda sal qisqaroq, dengiz yo'lida yana uzoqroq yurishingiz mumkin. Bu uchalasi 3 xil bo'lishi mumkin. Bizning bilishimizcha hozirgi kunda 81 kilometrlik masofa musofir masofasi hisoblanadi. Muanzillik qoidasi Qur'onni yaxshi o'qiy olmaydigan, vazifasini bilmaydigan, o'zidan yaxshi ilmli domlalar bo'lib turib ham men muazzin bo'laman deydiganlarga nasihatingiz debdilar. Shotda bor shekilli u kishi. Bir man orqali urib qo'ymoqchilar. Muazzinlikning odoblari bor, to'g'ri. Muazzinlikning fazilati bor. Fazilatidan umid qilib otaxonlarimiz, keksa ajdodlarimiz buni fazilatini ko'p aytgan. 40 yil ozon aytgan odamga jannat va'da qilingan. Qiyomatda eng bo'yi baland muazzin bo'ladi. Odamlar muazzinga qarab yo'lni topadi. Chunki muazzin hammani haq yo'liga chaqiradi-da, fazilati bor. Lekin yuqorida aytganimizdek uni ilmi bor. O'rganib qo'yish kerak. 8 ta odobi bor deydi muazzinni. Hozir biz Qur'on va tajvid o'rgatish bo'limida alohida muazzinlarga ta'lim uyushtiryapmiz. Shayx Aljon Qori buni alohida o'rgatyaptilar. Muazzinlarni yig'ib azon uslublari hammasini o'rgatyaptilar. Albatta buni o'rganish kerak. O'rgatadigan odamlarimiz bor. Bu mumkinda shu islohotlarga kelyapmiz. Sekin asta inshaalloh bu ham o'rniga tushadi. Xo'p, Maryam surasi 70-71 oyat. Barchalaringiz albatta u jahannamga kirursizlar. Allohning irodasi ila tushuntirib bersangiz debdilar. Va in minkum illa variduha degan oyat bor Maryam surasida. Sizlardan hech bitta inson yo'qki jahannamga vorid bo'ladi degan. Kiradi emas. Varid. Varada kelimesi tushadi ma'nosi bor. Ulamolar buni ikki xil tafsir qilgan. Bittasi jahannamga hamma kirib chiqishligi bor degan. Zohir ma'nosini olishgan. Ikkinchisi jahannamni ustidan sirot ko'priga o'tadi. Hamma sirotdan o'tadi. O'sha sirotdan o'tish jahannamga tushish ma'nosida deganlar ham bor. U sirotdan yiqilib ketganlar jahannamga tushadi. O'tib ketganlar jahannamni ustidan bosib o'tgan bo'ladi. Vorid o'tadi. Vorid bo'ladi degan ma'noda, qisqaroq ma'nosi shu. Xo'p. Assalomu alaykum domla, oldindan uzr so'rayman. Pora berib navbatsiz haj yoki umraga borsa bo'ladimi? Shu bo'yicha qisqacha ma'lumot bering. Oldindan rahmat aytdilar. O'zi bilib turib so'ramaslik kerak-da. Bilyapsizmi, bo'lmaydi-yu bu. Ibodatga pora bilan borilmaydi. Ibodatga ya'ni bu ibodat ayniqsa haj ibodati manistato'a ilayhi sabila degan Alloh taolo. Yo'lga qodir bo'lgan odamga joiz. Ya'ni u sayohat emas-da, Antaliya emas-ki. Siz qodir bo'lsangiz sizga yo'l ochilsa borasiz. Pulingiz yetsa ochasiz, borasiz. Bu yil biroz pul haqida ham qimmat deyishyapti. To'g'ri qimmatdi, boylagadir haj. Alloh taolo pulingizga barakot bersin. Yo'lingizni ochsin. Sabr qiling, yetadi. Bu yil ne'matni ustiga ne'mat bo'ldi. Hamma davlatlarda kvota kamaytirilgan. Bizda o'zi zotdan kam edi, bizda ko'paytirildi. 7000 qancha edi, 11 mingga yaqin odam boradi bu yil. Ne'mat bu. Bu ne'matga shukr qilaylik, bo'ladi inshaalloh. Hajga bormagan qolmasin. Haj bu katta ibodat, umr ibodati. Hajga boradiganlardan qilsin. Yoshi ulug'larimizni bu yil o'sha Saudiya hukumatini o'zi cheklab qo'ydi. 65 yoshdan uyog'iga mumkin emas deyapti, chunki vaziyat shuni taqozo qilyapti. Kelasi yillarga inshaalloh ochilar. Otaxonlarimiz ham borsin, yoshlar ham borsin. Lekin unaqa pora berishlik joiz emasligini hamma biladi. Kimdir o'rnini olib qo'ygan bo'lsa qaytib bersin. Qaytib bersin, bilarkan pora berib o'rniga o'tirib olganini. O'shuncha so'rashyapti. Xo'p. Birodarlar, endi juma o'qiymiz. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين پروردگارا جمعه لارمزنی درگاهیند قبول قیین بگنگی دعا اجابت بولده دیگن وعده گره اوش اجابت دعا دن بزلردن نصیب لنترگین یاش اولوغ لارمزده الله تعالی آره لارمزده برکات بردوان بلشترن نصیب قیین یاش لارمزگه ایمان شجاعت غیرتن آتا قیین یورتمزنی مملکتمزنی بطن دنیانی الله تعالی آباد تینچ خاطرجم مملکتلردن بلشن نصیب قیین بطن دنیاده بولیتگن ظلوم uruş bunaqalarga o'zing barham bergin, mazlumlarga najot bergin, islom ummatini kalimasini bir qilgin, qalblarimizni ulfat qilgin. Islomda Allohga, uning kitobiga, rasuliga, imomlarimizga, butun ommaga nasihatlik samimiy inson bo'lishimizni nasib qilgin. Sallallohu sallam ala xayr xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.